Alo. Assalomu alaykum. Pochcha? Ha, xola. Men Shodiman. Ha, Shodiya. Uyda Xola. uydamisan yo qayerdasan? Uydaman, uyda. Ha, uyda bo'lsang, men o'zim telefonim puli yo'q ekan, mana bitta ukamga iltimos qildimda, nimada edim, Toshkentda edim, Sergeliga ketyapti edim. Ha. Menikida telefonda pul tugagan ekan. Aha. Shunaqangi yomon yomg'ir yog'ayapti, anaqa yo'li bor ekanda, burun qaynatam o'roqni 3 marta yerga tiqib, sof sof bobolarim deganda yomg'ir to'xtar edida. Shuni qilib men uyda emas edim. Nima qilaveray? Ayamga aytmoqchi edim, endi sen chiqib qolding, mayli, endi senga ham aytaman. Ha, buni xolam, opamga beryapman. Ha, opangga bergin. Alo. Assalomu alaykum, aya. Ha, Malika, qanday? Yaxshi, rahmat. Men mana bitta ukamdan iltimos qildim, birov telefonda telefon qilyapman, uzr endi. Telefonda Ha, mayli. tugagan ekan. Ha, bu Uyda o'roqlaring bor. Yerga tig'ib olib turib 3 marta sof sof bobolarim deb yo'lini qilib qo'yinglar, bu yomg'ir to'xtasin. Meni qaynatam shunaqa qilar edi avval. O'zini yo'li bor buni ham der edi. Nimani deysan? Voy, hali tushunmabdi-yu bular, anqolmabdilar. O'roq borku, o'roq. O'roq. Tushundingizmi? Nima deysan? Qaytadan gapir. O'roq borku, o't o'radigan o'roq. O'roq? Ha? Nima qilish kerak uni? Yerga chiqib olib sof sof bobolarim deb aytish kerak ekan. Ha. Yo'lini qilish kerak ekan. Aha. Men uyda emas edim. Shuni sizlar qilib qo'yinglar. Ha, mayli, bo'pti. Men Sergeliga ketyapman. Mayli, rahmat. Ha.